Haqiqiy Vyetnamni qoq yuragida joylashgan Chodan bozori. Dengiz sohillaridan atigi 2000 metr masofada joylashgan Vyetnamni Nichang shahridagi markaziy dehqon bozori. Bu yerda ovqatlar tayyorlab sotilyapti. Bu yerda esa kiyim-kechaklar. Mana ko'rib turganlaringdek, sanitariya eng yuqori уровень da. Sal uzoqroqda adirliklar. Mana bu Vyetnam ayollari. Bu esa bizning daydi sayohatchimiz. Marhamat qiling, rohatlaning. Vyetnamga sayohat qilmoqchi bo'lgan yurtdoshlar.